Hürmetli dostlar, Dar İtalyan'da birinci kavatta 4 xona kvartirani tanıştırıp o'tamiz. Yurtdoshlardan yine yo'lni dik bo'yinda akademik lisey ham shu yerda. Yurtdoshlar, qani ketdik joyimizni tushiramiz. Kvartiramizga keldik. Kvartiramizni girish qismlari demir eshiklardan, turist eshiklardan ajoyibundan qo'yilgan ekan aziz do'stlar. Ko'rganlaringizdan kirganda prixoshkamiz ekan. Prixoshkamiz qoladi ekan shu yerda. Yurtdoshlarning patologlarimiz ham hammalar remontdan chiqib chiroyli bo'lib turibdi. Bu yanımızda bir xonasi. Bu yerimiz bir xonasi. Mana bu yerimiz mehmonxonasi, patologlarimizni e'tibor etamiz. Hammalarni bir qator e'tibor etamiz. Hammalar chiroyli bo'lib o'tirgan. Bu yanımızda yana bir xonasi, eshiklarimiz ham ajoyib eshiklardan o'rnatilgan. Yurtdoshlarning ajoyib bo'lib turibdi. Patologlarimiz ham chiroyli bo'lib, ajoyib bo'lib turibdi. Gelmani yashanglar, menda yashanglar deb. Bu yerimiz spalnisi. Spalnimizni ko'ringlar. Spalnimiz ham ajoyib bo'lib turibdi, remontdan chiqib. Bu yanımıza o'taversak, bu yanımızda xudo xolasa. Bu yanımıza girsek, xudo xolasa, bu yerimiz hojatxonamiz, restoranimiz ham bor. Devorlarimiz kafe bo'lib turibdi. Eshiklarimiz plastik ramadan, bu yerimiz ham sanvuzelimiz. Yurtdoshlarning sanvuzel, hojatxona alohida bo'lib turibdi. Bu yanımıza kelasiz, ayollarimiz uchun oshxonada kuxonniy mebellarimiz qoladi ekan, yurtdoshlarning. Gaz plitalarimiz ham yangidan qo'yilgan, zakryta 6 metrlik balkonimiz bor. Patologlarimiz yurtdoshlarning natijasi. Yurtdoshlar, alohida atopinamiz bor. Bu joyimizni narxini ekranda yozib qo'yamiz. Bemalol telefoningizga telefoningizni kutib qolamiz. Sirrochniy sotuvda Dar Ital. Kutamiz.